8-mart arafasida adabiyot o'qituvchisi Mohira opa o'quvchilarga mening onam mavzusida insho yozib kelishni uy vazifasi qilib berdi. O'quvchilar ertasi kuni insho daftarini Mohira opaga topshirishdi. Faqat yaqinda boshqa maktabdan o'tgan yangi qiz Nigina uy vazifasini bajarmay kelibdi. "Nega uy vazifasini bajarmading? Insho yozmaganing uchun bahoying 2," dedi talabchan va qattiq qo'l o'qituvchi. Qizning mo'ltirabgina bosh egib, bir so'z demay joyiga o'tirganini ko'rgandan so'ng, qizga yana imkon bergisi keldi shekilli. "Ertaga vazifani aniq bajarib kel. Buguncha yomon baho qo'ymay turaman. Tushundingmi?" dedi o'qituvchi. "Yo'q, ustoz. Ertaga ham bajarib kela olmayman. Bu vazifani bajarish qo'limdan kelmaydi," dedi qiz, lablarini qimtib. Mohira opaning hayrati ortdi. "Nahot o'z onang haqida yoza olmasang, nahot bu shunchalar qiyin bo'lsa?" Qizning ko'zlari beixtiyor yoshga to'ldi va ovozi titrab javob berdi. "Ha, bu men uchun dunyodagi eng qiyin ish. Men onamni eslay olmayman. Chunki mening onam yo'q," dedi qiz ko'zlarida yosh bilan. Bu gapni eshitgan o'qituvchi qizni nima deb yupatishni bilmay qoldi.